70 kilogramm. Urushmaysan, rost urushmaysan, piar Yo'q. qilasan, 77 ga chiqadi. Братан. Bo'lmasa gapiraver, meni вес im. Yo'q, братан. Ya to'xtab qo'yapti. Мужик, Bobur, мужик. Meni вес im 74 edi, рабочий вес im 75 edi demasdan. Дух yesa chiq mana 77 ga. Жок, братан, сиз 74 го, сиз. Жок, 70. Вес, вес. Жок, 74 го өзүңүз көндүңүз го, братан. Мен сизди зордодумбу? Yo'q, hech kim sen meni boshqa zo'rlaolmaydi. Жок, ошо да сиз өзүңүз соглашение бердиңиз го. Мен бирдеке дебедим го сизге. 77 qilolmaydi degandan keyin 74 qilaman deymanmi? Nima Жок, deysiz? ошо кыла албасаңыз кыла алам деп айтпадым да, братан. Как будто мен виноват болгондой. Мен өзүм октагонге кайттым. Мен Sen 70. endi hozir sanchirsan 74, 74 вес deyapsan. Жок. Вот, он тебе Жок, говорит, если у тебя 77. есть дух, Не смотри. Дух, дух есть. Не переживай. Sen дух yo'q вообще. Дух qo'ygandan chiqadi. 3 kilo 4 kilo вес oshirsa. Жок, мен октагонге, жок, братан, мен октагонге кайттым. 76 кылса пускай чыгам деп. Я сказал тебе, брат. Сен чи?